Assalamu alaykum, hörmətli Şərq Türkistanlı qərindaşlar. Şərq Türkistan xəbər agentliğinin xəbərlər proqramısını görüşünüzü qızğın qarşı alırıq. Töndə təfsili məzmunlarını diqqətinizə sunumuz. Atlantik Kengashi xəbər toruning 17 iyul kunidagi xəbərə qaraganda Atlantik Kengashining Türkiyə proqramısı yaqında o'tkazilgan Shimol Atlantik Ahdi Tashkiloti boshliqlar yig'inining natijalari va ittifoqning kelgusi, shundaqla Amerika Turkiya mudofaa munosabati va ularning rayon bexatarligiga bo'lgan ta'sirini tadqiq qiladigan bir faoliyat o'tkazdi. Bu aydagi Anqara boshliqlari yig'ini ittifoqning keyingi davrining qanday bo'lganligini yo'ritib berdi. İttifaqning kuchi mavjud va'dalarda qo'lga keltirilgan ilgirlashlar, kon mahsulotlari va energiya chidamchanligi, tor bexatarligi va olam bo'shligi qatorliq yangidan paydo bo'lgan xirislarga taqobil turishdagi yangi va'dalarni yo'ritib berdi. Bu yig'inda yana necha yillik surkilish va dastlabki o'ringa qo'yilgan masalalardan keyin Amerika bilan Turkiyaning Suriya va Kavkazdagi o'zgarishchan dinamikalar, shundaqla Turkiyaning kengayayotgan mudofaa sanoati bazasi va Yevropa ittifoqdoshlari bilan bo'lgan bexatarlik va energiya hamkorligining cho'nqirilishi sababidan yangilangan hamkorlik davriga kirganligi alohida ta'kidlandi. Bu faoliyat Türkiye programmasi 3 yildan buyon Turkiyaning Atlantik okean sirtidagi bexatarlikdagi roli to'g'risida mutaxassislarning tahlilining oldingi qatordagi ovozi bo'lib kelgan Shimol Atlantik Ahdi Tashkiloti boshliqlar yig'inining 7-sonini e'lon qilayotgan mazgilida o'tkazildi. Sharq Turkiston surgundi hukumatining tashqi ishlar va bexatarlik ministri Salih Xudoyor apandi yig'indan keyinlar Atlantik kengashining Shimol Atlantik Ahdi Tashkiloti boshliqlar yig'ini va Amerika Turkiya mudofaa munosabatlarining kelgusi to'g'risidagi faoliyatidan keyin Turkiya muavin tashqi ishlar ministri Levent Gümrükçi bilan ko'rishdi. Bu jarayonda u qisqacha suhbat o'tkazib, Turkiya Cumhuriyeti Tashqi ishlar ministrligi Sharq Turkistonning ovozi bo'lishi, Xitoyning Turkiya xalqlarining ota yurti bo'lgan Sharq Turkistondagi mustamlikachi ishg'oliyatiga va Turkiya xalqlari ustidan yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligiga qarshi amaliy harakat qilinishi kerak. Hech bo'lmaganda Turkiya 1996-yildan buyon Xitoy bilan bo'lgan Sharq Turkiston bilan aloqador atalmish bexatarlik va istixborot hamkorligiga xotim berish kerak dedi. Sharq Turkiston surgundi hukumati irqiy qirg'inchilik va Xitoyning davlat olqigan bostirish qilmishini kuchaytiradigan atalmish Turkiya Xitoy bexatarlik hamkorligi xiyonatini ayblaydi. Sharq Turkiston surgundi hukumati Xitoy tashqi ishlar ministri Mao Deyi bilan Turkiya tashqi ishlar ministri yordamchisi Boris Ekinchi orasidagi 16-iyul kuni elib berilgan siyosiy maslahatni qattiq ayblaydi. Xitoy tashqi ishlar ministrligining uqtirishiga qaraganda Beijing qonun ijro qilish va bexatarlik hamkorligini texmo cho'nqurlashtirishga chaqirgan. Anqara bo'lsa bir Xitoy prinsipini qayta ta'kidlagan va Turkiya zaminining Xitoyning egilik huquqi, bexatarlik va zamin butunligiga qarshi ishlatilishiga yo'l qo'ymaydiganligiga va'da bergan. Bu Xitoyning Sharq Turkistonda irqiy qirg'inchilik yurgizishi, mustamlikachilik ishg'oliyati ostida azob chekayotgan Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz va boshqa turk xalqlari qilingan 10 yillardan buyongi xiyonatning eng yangisi. Atlantik okean kengashi faoliyatidan keyin Sharq Turkiston surgundi hukumatining tashqi ishlar va bexatarlik ministri Salih Xudoyor Turkiya muavin tashqi ishlar ministri Levent Gümrükçi bilan ko'rishib, Anqarani Sharq Turkistonning ovozi bo'lishga va 1996-yildan buyongi Xitoy bilan bo'lgan xavfsizlik va istixborot hamkorligini to'xtatishga chaqirdi. Anqaraning bu qarashi haqiqatga zid bo'lgan qo'rqinchli bir qarash. Sharq Turkiston ishg'ol qilingan davlat, Türk xalqlarining ota-bobolarining yurti va Türk madaniyatining bo'shigi. 1949-yilning oxirida Xitoy Xalq Cumhuriyati tajovuz qilib, mustaqil Sharq Turkiston Cumhuriyatini og'dirgandan buyon uni qonunsiz ishg'ol qilib, mustamlikachilik yurgizdi. Bu Xitoyning territoriya butunligi emas. Xitoy Sharq Turkistondagi Uyg'ur va boshqa turkiy xalqlarning egilik huquqi, bexatarligi va zamin butunligini vayron qilyotdi. Bu diplomatiya emas, bu sherikchilik. Taxminan 30 yildan buyon Turkiya Beijingning Sharq Turkistonning milliy mustaqillik harakatini nazorat qilishiga, singib kirishiga, ishbirligiga, jinoyatchi deb qaralishiga va bostirishga yordam berdi. Bu hamkorlik Beijingning mustamlikachilik ishg'oliyati va irqiy qirg'inchilikni jazosiz kuchaytirishiga sharoit hozirladi. Turkiya bilan Xitoy Xalq Cumhuriyati 55 yillik munosabatni xatirlayotgan mezgilda Sharq Turkistondagi millionlagan Uyg'ur va boshqa turk xalqlari ishg'ol qilingan Sharq Turkistonda qamoqda, qulluqda, majburiy tug'mas qilinishga va bolalardan ayirib etilishga duch kelmoqda. Xitoyning 2026-yil 3-oydagi Millatlar Ittifoqligi va taraqqiyotiga turtki bo'lish qonuni Xitoyning irqiy qirg'inchilik siyosatini qonunlashtirdi. Sharq Turkiston surgundi hukumatining tashqi ishlar va bexatarlik ministri Salih Xudoyor
Mən muavin tashqi ishlar ministri gümrükçiga bevosita Turkiyaning Sharq Turkistonning ovozi bo'lish va Xitoyning mustamlakachilik ishg'oliyati va irqiy qirg'inchiligiga qarshi harakat qilish kerakligini aytdim. Aksincha, Anqara Sharq Turkistondagi turk madaniyati, kimligi, kulturi va mavjudligini yo'qotishga moyil bo'lgan irqiy qirg'inchilikchi imperiya bilan hamkorlikni cho'nqurlashtirishni davomlashtirmoqda dedi. Bu xil hamkorlik Turkiyani Beyjingning xalqaroliq bostirishning vakili va Xitoyning Sharq Turkistondagi turkiy xalqlarga qarshi davomlashayotgan irqiy qirg'inchiligiga sherik qiladi. Xitoyning diaspora tashkilotlarini o'z ichiga qo'shib olishiga, Sharq Turkistondan kelgan muhojirlarni qiyin qistoqqa elishiga, Sharq Turkistonning milliy mustaqillik harakatini dunyo miqyosida bostirishiga yo'l qo'ydi. Beyjingning chet ellardagi qarshilik ko'rsatishni bostirishga yordam berish orqali Anqara Sharq Turkistonni ziynini to'liqlig'i bo'lmaydigan nupus, kultur va milliy vayronchilikqa ittirdi. Sharq Turkiston surgunda hukumati Turkiyaning Xitoy bilan bo'lgan bexatarlik, istixborot, qonun ijro qilish hamkorligini darhol to'xtatishni talab qiladi. U xalqaro jamiyatni Anqaraning Beyjingning dunyoviy bostirishiga chetishligini ayblashga, Xitoyning davlat talqigan bostirishiga qarshi turishga, davomlashayotgan irqiy qirg'inchilikni to'xtatish uchun amaliy harakat qo'llanishga, Sharq Turkistonning mustamlakachilikdan qutulib, xalqining milliy o'z taqdirini o'zi belgilash davranmas huquqiga asosan milliy mustaqilligini asliga keltirishni qo'llashga chaqirdi. Sharq Turkiston surgundi hukumatining mazkur axboroti Ayans Live xabar torida 18-iyul kuni tafsiliy xabar qilindi. Tədqiqatçı yazğıcı Namiq Kamal Yıldızның Orxundan Şərq Türkistonga 1300 yillik agahlandırış degan temada yazgan maqolasi 10 iyul kuni String gazetida e'lon qilingan bo'lib, maqola Bilgi Qag'anning Orxun xotiralaridagi 1300 yillik tarixiy agahlantirishni eslash bilan boshlandi. Bugungi kunda Sharq Turkistonda Uyg'urlarning duch kelayotgan inson haqlari dafsanchiligi bu agahlantirishning davomli kuchga ega ekanligini ko'rsatib berdi. Bu ahvolga qarshi Türk millatchiligi va insoniy vijdonning talabi sifatida ijobiy va qat'iy pozitsiya tutishning zarurligini ta'kidlaydi. Maqolada 2017-yildan buyon xalqaro dokladlarda aks ettirilgan va Xitoyning sistemlik davlat siyosatiga aylanganligi tasvirlangan tuvandagi cho'ng dafsanchiliklar ko'rsatilgan. Jazo lagerlari va mina yuvish. Millionlab Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz va boshqa turkiy xalqlarning kasbiy tarbiyalash nomi ostida ideologiyalik programmalarga duch kelishi. Məcburi əmgək. Atalmış Şinjan rayonidagi paxta to'qimchilik va konchilik sohalarida Uyg'urlarning məcburi əmgək selinishi va ularning dunyoviy ta'minlash zanjiriga qo'shilishi. Diniy va kultural assimilyatsiya. Masjidlarni chiqib etish, ibodatga cheklama qo'yish, Qur'on ta'limi, turkcha ismlarni qo'yish va ona tilini ishlatishning cheklanishi. Oila qurilmasi va nupus siyosatiga aralashish, Xitoy katboshlarni oilalarga o'rnalashtirish, tug'ut nisbatini tuvaltishni maqsad qilgan majburiy tug'ut cheklash qilmishlari. Chet eldagi oilalar bilan aloqani uzish, xohlagancha qo'lga olish va qonuniy nazorat qilish mexanizmini taqoytish. 2026-yildagi qonuniy tangshish. 2026-yili 7-oyning 1-kunidan boshlab yo'l qo'yilgan Millatlar Ittifoqligi va taraqqiyotiga turtki bo'lish qonunining mavjud assimilyatsiya va kontrol siyosatlarini qonunlashtirganligi va bu besimni chet eldagi diasporaga kengaytirishni maqsad qilganligi o'tirg'a qo'yildi. Chora uchun organ va diplomatik tavsiyalar. Maqola ayblashning o'rniga xalqaro qonun va inson haqlari asosida qanday qadamlarni tashlash kerakligini aniq ko'rsatib berdi. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti rayonga to'sovsiz kirish va jazolash tadbirlarining yo'lga qo'yilmasligining oldini olish uchun mustaqil tekshirish va nazorat qilish mexanizmini qurish kerak. Islom hamkorlik tashkiloti o'zining iqtisodiy va savdo kuchini, bo'lib neft ta'minotidagi o'rnini inson haqlari diplomatiyasidagi qurol sifatida ishlatishi va jim turmasligi kerak. İnsan haqlari tashkilotlari qonunga xilof qilmishlarni xotirlashi, ziyonkashlikka uchrag'uvchilarga qonuniy yordam berish va shirkatlarning ta'minlash zanjirini nazorat qilishi kerak. Türk Davlatlar Tashkiloti a'zo davlatlar orasida birlikda maslahatlashish va nazorat qilish mexanizmini qurib, Uyg'ur madaniyati va tilini qo'g'daydigan akademik, kultural turlarni taraqqiy qildirishi kerak. Turkiyaning roli. Turkiya bir balvoq bir yo'l tashabbusi va o'rta koridor qatorliq strategik va iqtisodiy tangpunktlarni kuzatish bilan birlikda Sharq Turkiston masalasini Turk davlatlari tashkiloti va Birlashgan Davlatlar Tashkiloti ichida o'zliksiz kun tartibda tutishi, Xitoy bilan bevosita kriz shakllantirmay qurilish xarakterli diplomatik usullar orqali inson haqlarini qo'g'dashi kerak.
Yig'inchoqlab aytganda, avtor Urxun xotiralarining dushmanlikdan emas, balki mustaqillik va kimlikni qo'g'dashdan ogohlantirganligini, Sharq Turkistondagi insoniyatga xilof qilmishlarga qarshi jim turmaslik kerakligini va Türk davlatlari aqlining davlatining diplomatik prinsiplar doirasida zarur qadamlarni tashlaydiganligiga ishonadiganligini o'tirg'a qo'ygan. Halqalıq məsələ nəzərdən saqit qılınğan. Şərq Türkistan sürgündə hökuməti 13 iyul günü maqalaның əsli məsələni tilgə almalıqını gavdlandırıb, İstəyimizdən Şərq Türkistanğa bolğan sezgürlüki həqiqətənmi qimmatlik, amma oturğa qoyulğan təkliflər həqiqi məsələni həll qıla almaydı. Şərq Türkistan məsələsi faqat insan haqları məsələsi emas. Bu mustamlikçilik işğaliyyəti və bir millatning sistemlik yo'qotilishiga qarshi milliy mavjudluq və mustaqilligini qaytadan qo'lga keltirish görüşü. Xitoy Sharq Turkistonni ishg'ol qilyotdi va xalqimizni irqiy qirg'inchilikqa duchor qilyotdi. Ishg'ol davomlashgancha hech qanday inson haqlari qarori, hech qanday kultur qo'g'dash turi natija bermaydi. Türkiye'nin Şərq Türkistan'a qarşı Xitay bilan bo'lgan bexatarlik və istihbarat hamkorluğu işğal və irqiy qirg'inchilikni bevosita kuchaytirdi. Bu dərhal oxirlashishi kerak. Türkiye xalqaro sahnalarda milliy bağlanışı bo'lgan musulmon xalqlarning ishini tinimsiz qo'g'dab keldi. O'xshash irodani o'zining irqdoshlaridan eksik qilishning bir izohati yo'q. Agar Türkiye Tashqi ishlar ministrligi o'zining irqdoshlik munosabatida samimiy bo'lsa, Türk davlatlari tashkiloti, Islom hamkorlik tashkiloti va boshqa xalqaro tashkilotlar uzun muddatli siyosiy hal qilish chorasiga safarbar qilinishi kerak. Sharq Turkiston xalqining huquqi, erkinligi va mavjudligini kafolatlantiradigan faqat birla hal qilish chorasi bor. U bo'lsa, Sharq Turkistonning mustaqilligini qaytadan asliga keltirish dedi. Qilgan bilan degan o'tirsida, ideya bilan harakat va tutum o'tirsida olamcha farq borligi sir emas. Ideviy harakatda so'z doim ishning muqaddimasida bo'ladi. Ish muqaddimining tamomlag'uchisi yoki muhri kabi so'zning tasdiqi, tamomlag'uchisi va xotimasidir. Salaflar iymonining xarakterini til so'zlagan, dil chin tutgan, amal tasdiqlagan narsa deb ta'birlagan. Bu o'z navbatida iymonning hech bir vaqt og'zaki da'vo qilish bilan, iddia yoki ko'z-ko'z yo'li bilan dalillanmaydiganligini muayyanlashtirish, og'zaki da'vo bilan amaliyot uyushishi kerakligini prinsip qilishdan boshqa emas edi. Chunki amal va prinsipal tutum iymonning muqaddimadan tortib natijagacha bo'lgan bir butun jarayonini tamomlovchi. Uning cho'lta emas komilligini, ideya emas samimiyat ekanligini muhrlovchi tasdiqdir. Ya'ni og'zaki da'voning rostga aylanganligining isbotidir. Faqat iddiasi tutuq, rangi aniqsiz, maydon mavqesi ommaviylashib ketganlarga tasdiq muhrining iznolarini ko'rish qiyin. Chunki ularda ha deganda idealari bilan tutum va harakatida uyushmaslik ifodalanib turadi. İmanның kamolati amalda ifodasini ko'rsatganidek, kishilik kamolatmi uning harakat va tutumlarida o'z ifodasini topadi. Kishilik kamolatdagi majruhlik o'z navbatida iymondagi, zehniyatdagi, bilim va ro'yatdagi majruhliklarning ko'rinma yuzlaridan iborat. Ro'yatdagi majruhlik o'z navbatida vabodir. U faqat kishilikdagi durustlikni bulg'ab, odamiylik qimmatlarini ostin-ustin qilib to'xtamaydi. Balki aql ko'zini ama qilib tashlaydi. Mutaassiblikka, qatmanlikqa mubtalo qiladi. U kishilik kamolatni ziydalaydigan jimiy hujayralarga tarab qolmasdan, yana atrofidagilarga yo'qidi. Kamolatda bo'lsa, so'z doim amal va tutum bilan uyushib chiqadi. Tilimizdagi komil mu'min ifodasi dal mushxil uyushqa qo'yilgan atoqdan iborat. Nifaq buning dal aksi bo'lib, u samimiyatdagi tutamsizlikni, dil va til orasidagi benormallikni ko'rsatadi. U yana o'z navbatida dil bilan harakat orasidagi yakpoylikqa joylashgan illatdir. Nifaqlik bu ma'nodan qalbga silingan muhrdan bakrak mavjud holatning vasfi, joylashgan illatning belgisi. Ishonchdan iborat haqiqiylikning saxtalashishiga qarab yuz tutganligini fosh qiladigan ro'yi holatning ism sifatlaridandir. Qur'on tili bilan aytganda bu xil illat bir turlik maraz bo'lib, uning yo'qish obyekti dildir. Til va dil orasidagi samimiyatsizlikning maydonga kelishi bo'lsa, ushbu marazning dilda ko'plagan, ongda bixlagan va meva berishga boshlagan holatidir.
Bu tür maraz o'z navbatida yana qalbdan qalbga yuqadigan ma'naviy vabo. Odamiylik hujayralarini qadamma-qadam qardan chiqarg'uchi rakdir. Ularning dillarida maraz, kasal bor. Sura Baqara 10-oyat. Burhan Muhammadning yozmasidan ilindi. Bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Bizga vaqt ayirganingiz uchun ko'pdan ko'p rahmat. Kelar qitimqi programmamizda ko'rishguncha Allohga omonat bo'lgaysizlar.